Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan yuzma-yuz ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Xalqimizda shunday bir naql borki, kuningdan bir kuning qolsa ham osh ye, pulingdan bir tining qolsa ham osh ye degan. Samarqandda oshpolvon dasturi ilk marotaba tasvirga olinyapti o'rtoqlar. Samarqand shahrida eng zo'r oshpazlarimizdan bittasi bo'lgan Otash osh bugun sizlarga ana shunday bir dasturni taqdim etmoqchi. Otash oshning oshini yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Samarqand oshni O'zbekistonda o'zini o'rni borda. Manzilmi? Manzil shundoq Shohizda majmuasini ro'parasi. Otash osh desangiz, hamma ko'rsatadi. Bugun dasturimizda shunaqangi polvonlarimiz yig'ilganki, manaman degan polvonlar yo'lda qolib ketadi. Ya'ni kurashadigan polvon emas, osh yeydigan polvonlar. Qornim meniki-dey, polvonlar bugun shunaqangi osh yeydi, qoyil qolasiz. Endi bu dasturda vodiyliklar juda ko'p optovon olib borishadi. Vodiycha osh bilan Samarqand oshini o'zining bir farqi bor. To'g'rimi, noto'g'rimi? Samarqand oshi boshqacha. Aka, uni endi bir go'shtlari alohida-alohida, iliklari alohida-alohida, dumba yog'lar alohida-alohida, magiz deysizmi, no'xat, xullas qilam, hali dastur davomida ko'rasiz. Ayniqsa bizda Samarqand oshimizdan alohida o'rni zig'iriyoq solinadi. Zig'iriyoq oshini yemabsiz, otash oshga kelmabsiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum palvon aka, yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi Navro'zda bilan? O'zingiz tanishsangiz, ismi sharifingiz? Olimman. Olimjon aka, qayerdan? Yangi bozor Ustomar Jo'raqulov ko'chasi. Samarqand shahar Ustomar Jo'raqulov ko'chasi. Mahalliy tilda Yangi bozor deydi. Yangi bozor desa hamma biladi. Yangi bozorning palvoni Olim aka. Sog' bo'ling, omon. Yoshingiz nechida? 37-da. Bugun endi osh palvon ko'rsatuvida qatnashish uchun mana bel bog'lab kelibsiz. Nechi kilo osh yeyman deb o'ylayapsiz? Bilmasam, ketguncha-da. Ketguncha. O'zi odatda uyda qancha osh yeysiz? 1 kilo. 1 kilo, men 4 kilo deb vada qo'ydim-ku. Yutqazmasak nima bo'ladi? Endi haligi har bir sportni polvonlari haligi turnirdan oldin mashq qiladi, tayyorlanadi-ku. Etilib choy ichmaganmisiz? Yo'q, nahorga borgandik. Nahorda boshlab keldingiz. Yana chempionat qilishyapsiz. Qarsaylar bo'lsin, qarsaylar bo'lsin. Olim aka, sizga omad tilaymiz. Biz qolgan polvonlardan bir dardini eshitaylik qani. Charchamang. Hurmatli tomoshabinlar, biz ikkinchi polvonimizni yoniga keldik. U kishi bilan ham tanishamiz. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Ismi sharifingiz? Ismim Murod. Murodjon aka. Qayerdan? Samarqand shahridan. Shahardan qayerdan? Chaqar mahallasidan. Chaqar mahallasidan. Osh polvonimizni ikkinchi polvonimiz Murodjon aka bo'ladilar. Siz endi qancha osh yeyman deb turibsiz? Endi nasib kelganida. Endi qancha ketsa shunda yeymiz-da nasib bo'lsa. Taqvimda borki, uyda qancha yeysiz? Endi uyga misliga kam yeyman. Endi endi uyda kam yesangiz ham siz yurak yutib chempionat qatnash keldingiz. Nasib bo'lsa. Omad tilayman, sog' bo'ling. Hurmatli tomoshabinlar, bitta narsaga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Har bitta polvonimizga chorakda non bergan kichkinagina bo'lakcha, sababi non ko'p bo'lsa osh ketmay qolishi mumkin. Shuning uchun osh ko'proq yeyish uchun non kam berilgan. Endi qaraymiz polvonimiz qanchalik non ko'p yeydi, qancha osh ko'p yeydi. Aka, omad tilayman Murodjon aka. Charchamang. Omad. Bayramlar muborak bo'lsin. Ismi sharifingiz? Ahmedov. O'tkurjon. Qayerdan? Samarqand. Samarqand shahridan, Chuqurbozordan. Chorbozor. Chuqurbozor. Mana shu atrofda ekan. Mana shu atrof deganim endi hali boshida aytdim-ku, Otash oshni manzili qayer deganda Shohizda majmuasi ro'parasi deb. Mana shu atrofdan Chuqurbozor dedilar. Xo'p, O'tkurjon aka, bir yurak yutib chempionatga qatnashaman deb kelibsiz-da. Osh yeyish o'zi emas, bilasizmi? Har kim yurmaydi. Qancha bo'lchal? Ketguncha-da. Ketguncha qancha endi? Bir qoshiqmi? Bir yarim kilomi? Bir kilo. Bir kilosini aytingda. Bu yerda kiloboy ketyapti-ku. Ketguncha degan gap yo'q. Bir yarim kiloga, xudo xolasa ishtaha bor. Bu yigitchani tanimadim. Bu o'g'ilchaku. O'g'ilchangizmi? Oti nima? Muhammad Ziyo. Muhammad Ziyo. Bu yoningizda turganiga qaraganda dadasiga qarashadi shekilli. Har narsa ikki qoshiq bo'lsa ham mayli-da, har narsa. Xo'p, sog' bo'ling, omon bo'ling, omad tilayman. Etilib choy ichganmiz yo'qmi? Choy ichmay kelish kerakda chempionatga. Bizlarni qarindoshimiz agar to'y qilamasa ikki kun ovqat yemayman men, to'yga borib yeyman deb. Chempionatga kelyapsiz aka. Siz butun dunyo ko'rmoqchi. O'tkir polvon degan nom tanilib ketasiz aka. Lekin osh zo'r esangiz bor-ku.
qoyil qolaman sizga. Chunki qolgan polvonlarimizdan qomati sal kichiroq bo'lsa, agar ko'rsangiz qoyil qolaman. Hali kichkina demang, bizni ko'tarib uramiz siz deydi-ku. Omad tilayman. Jon akamga omad tilaymiz. Biz keyingi polvonga yo'l olamiz sizlar. Ketdik. Xo'p, hurmatli azizlar, biz hozircha 4-chi polvonimizning yonlariga keldik. Tanishamiz 4-chi polvonimiz bilan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bayram muborak bo'lsin. Ismi sharifingiz? Badalov Baxtiyor. Badalov Baxtiyor jon akam, Samarqand shahar? Samarqand shahar. Shog'izinda tomon shu yerga turamiz. Shu atrof mahalladan, Shog'izinda mahallasidan. Xo'p, Baxtiyor aka, men bugun juda bir katta shijoat bilan turibdi. Nech kilolar endi mo'ljal, xudo xolasa? Bilmayman. 2 kilo bormi? O'z ishtaha qanday, o'z ishtaha bir bo'ligi deb bilardim, mo'ljal bo'ladi-yu. Yaxshi bo'ladi. Bo'ladimi? 1.5 kilo 2 kilo urasizmi? Sharmanda qo'ymaysizmi hech qanday? Bir oydan beri ovqat yemagan ekan, qolgan polvonlar etilib choy ichganman deyapti. Aka, bir oydan beri ovqat yemagan ekan. Aka, omad tilayman. Charchamang. Osh yetgan paytida nonni kamroq yeng. Faqat guruch. Ko'ptirsa hayron qoldim. Bu g'o'rob deydi, ko'pchilik bilmasligi mumkin. Samarqand shahar oshlarida osh yechga kelsangiz, albatta sizga g'o'rob beradi. G'o'rob nima? G'o'rob bu uzumni suvi. O'sha juda bir oshdan oldin bir pelani ichasiz. Ana undan keyin ishtahani ko'rasiz. Endi vodiy tomonda qalampir yeydi. Qalampir ishtahani ochadi, bizda g'o'rob ichadi. Qanaqa ichadi deb o'ylayotgan bo'lishlaringiz mumkin. Mana shunaqa ichaveradi. Aka, yoqimli ishtaha. Rahmat. Omon bo'linglar. Biz 5-chi polvonga yo'l olamiz. Ketdik. Xo'p, assalomu alaykum. Polvon aka. Kayfiyat? Bayram bilan muborak bo'lsin. Kayfiyat qanaqa endi? Endi bugun bir osh chempionatiga qatnashaman deb ishtahalarini sizga aytib choy ichganman demang lekin. Yo'q, 3 kundan beri. 3 kundan beri osh choy ichmaganlar. Chempionatga tayyorlanyapti. Menimcha g'olib bo'lasan. Omad ham bor, endi bir qorin ham bor ekan, endi bir hammasi oshdan 3 kilolar ketsa kerak nazarimda. Yo, kamroqmi? Endi aka, men mana shu 40 yillik tajribadan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, oshni nonsiz yesa ko'proq ketadi deydi. Ha? Keyin go'shtni ham kamroq yeyish kerak, guruchni ko'proq yeyish kerak deydi. Siz nima deb o'ylaysiz shunga? O'zining ma'lumiga yetsa yaxshi bo'ladi. Ishtahaga qarab bosaveramiz deng. Sog' bo'ling. Aka, omad tilayman. Lekin qolgan raqiblaringiz ham bari sizdan qolishmaydi. Aka, siz qaysi mahalladan kelgansiz? Chaqar ustozlar mahallasi. Chaqar ustozlar mahallasi, Samarqand shahar Chaqar ustozlar mahallasidan. Ismingizda? Qobiljon akam, Haydarov Qobiljon aka qatnashyaptilar. Aka, Chaqar ustozlar mahallasi sizdan umidi katta. Uyaltirib qo'ymaysiz. Omad tilayman. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, demak, chempionatimiz boshlanyaptilar. Hamma hayajonda. Mana oshpazimiz yonimizga kelganmiz. Otash Otabek aka, mana bosh oshpaz. Olimjon akam, Otash osh markazining rahbari Olimjon akam. Mana tovoqlar tayyor, tarozilar tayyor. Mana tarozini ko'ryapsizlar. Hammasi hisob 0-0 bo'ladi. Eng qizig'i, o'rtoqlar, Samarqand oshimizda alanga guruchida qilingan zig'ir yoqqa mol go'shtidan endi qarang, guruchlar yurib ketaman deyapti, chiqib ketaman qozondan deyapti, qarang. Har bir polvonimizga hozir biz 1 kilo 200 dan hozircha faqat bu guruch. Ha, bu guruchni o'zi 1 kilo 200, hali bunga sabzi, yog', go'sht qariyb 1.5 kilo bo'ladi-da. Mo'ljal qancha o'zi? 1.5 kilodan berilar ekan har bir polvonimizga oshlarimiz. Yo, guruchni o'zi 1.5 kilo bo'layapti-ku. Yo, nima? Ular qisib kirmaydi-da. Yo, masallig'i bilan 2 kilo bo'ladi, qancha bo'ladi? 2 kiloga yaqin. 2 kiloga yaqin bo'lar ekan, 2 kilo osh yeyish. Dahshat. Dahshat. To'chishni olganini qarang. Kapkirga qancha guruch ketishini ham biladi-da endi povarlarimiz, qarang. Ya'ni Samarqand povarlarini shunday bir haligi o'zining sirlari borki, qarang, guruch bilan sabzi alohida ajralib turadi. O'rtasiga bir o'zining moslama nimalari ham bor, qarang, qozonni ko'rsatsangiz ko'rinadi. Shuning uchun podshohi taom oshi palov darom ehtirom oshi palov podshohi taom
Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli polvonlarimiz, hurmatli muxlislar, demak oshlarimiz tayyor. Tovoqdan tashqari oshni o'zi 2 kilo 300. Hammasi alohida-alohida tortildi, teppa-teng. Demak oshlarimiz polvonlarimizga tortiladi. Polvonlar, diqqat. Osh polvon chempionatimizda shartlari bor. Shart shundayki, faqat bir kishi edi qatnashayotgan odam edi. Sherigiga berish yo'q. Keyin qoshiq bilan yeyish yo'q. Qo'lda yeyiladi. Keyin uchinchi sharti osh yeb bo'lgandan keyin yana qancha qolganini endi qolmasin-ku, agar mabodo osh qolib ketsa, yana alohida taroziga tortib, muxlislarimiz bilan birgalikda g'olibni aniqlaymiz. Polvonlarimizga yoqimli ishtaha, oshlar tarqatiladi. Diqqat, reglament belgilangan, oshni yeyish muddati yarim soat, 30 daqiqa. 30 daqiqada musobaqa to'xtatiladi va g'oliblarni aniqlaymiz. Qani? Hamma tayyormi? Demak, soatimiz mana 12 dan 26 daqiqa o'tdi. Robba rosa 12 dan 57 daqiqa o'tganda 57 daqiqa o'tganda to'xtatamiz. Hamma tayyormi polvonlar? 1 2 3 boshladi. Bugun bayram, palov pishar, barcha xursand sevinishar. Bugun bayram, palov pishar, hamma xursand sevinishar. Günda günda yada düşer canımı darmanı palov, dilini kuvveti palov. Canımı dermanı palov, dilini kuvveti palov. Palov, palov, yağlı palov, itli palov, dümlü palov, canımı dermanı palov. Bak, hürmetli tomoshabinlar, polvonlarımız osh yeyishni boshladilar. E'tibor berib ko'rayotgan bo'lsangiz, hammasining tajribasi bor. Shoshmasdan, sekin-sekin, mayda-mayda yeb. Chunki osh tez yesa to'yib qoladi-ku. O'shaning uchun mayda-mayda, mayda-mayda uryapti. Bular hammasi professional polvonlarimiz.
Hop. Polvonlarimiz osh yesha davom etyapti. Vaqtimiz borgan sari kamayib boryapti. Qobil aka, qanday bo'lyapti osh yesh? Hal mazza yo'q-ku, hal yarmi turibdi. Hal ishtaha bormi? Hal ha? Omad bo'lsin. Bu go'shtlarni ko'proq-ko'proq qo'shib, quvvat bo'ladi-da. Hop, ikkinchi polvonimiz akamacha sanjollashtirib qopti. Sizmiz kimida? Hop, Olimjon akamdi. Men hali birinchi suhbat qurgandim, sezuvdim o'zi ishtahasi ketilib choy ichdim deganiga ishonuvdim. Qarasam choy ham ichmagan ekan men ishtahasidan. Ichgan bo'lsa ham ishtahasi zo'r bo'lishi mumkin. Qoyil. Nahordan kelgan mana birga borgan jo'ralar aytyapti. Nahordan kelib shuncha osh yeyish dahshatdi. Lekin bu yer tajribasi shundan ma'lum bo'lyaptiki, aka go'sht qo'shmayapti-ku, ukurish ketadi ko'proq. Aka yoqimli ishtaha. Biz sizga ishonamiz. Go'sht qilmadi aka, o'rganib qolmaydiyapsizlar go'sht yeyishga. O'rganib qolmaydiyapsiz? O'rganib qolmay, ozish kerak uning uchun. Go'sht yemay turib shuncha qomat. Sport bilan shug'ullanasiz. Ha, nimaga go'shtdan yuz o'g'iryapti desam, qassob akalar bu yoq kishimi. Aka yoqimli ishtaha. Bosing, to'xtamang. Xo'p. Ismingiz kimdi? Murodjon akam. Xo'p, Murodjon akam, ishtahalari yaxshi, ko'z tegmasin. Ancha sanjablashtiribdi. Nasib bo'lsa aka g'oliblikdan umid bor. Umid bor. G'o'rab tushmabsiz-ku. Yashang, charchamang. Xo'p, otabollarga qarayotgan otabollar nima bo'layapti ekan? Qani, aka yoqimli ishtaha. Vaqt kam qolyapti sizda ancha hali osh bor lekin. Yutqazib qo'yamiz bu turishda. Haligi nima deydi? Haligi yaxshi ot oxirida chopat deydi, ha? Yoqimli ishtaha. Qani 5-chi polvonimiz. Ha, yes. 5-chi polvon aka, siz ham hali ancha bor-ku? Ko'zga shunday ko'rinyapti. Ko'zga meni ko'zim aldayaptimi yo? Abi yoningizdagi haligi sekundatlaringiz qarashmayaptimi? Bu salatlar qo'yib qarashganingizlar. Salatlar yemayapsiz bu. Salat kerak emas, osh o'rnini. Ha, ye, yashang, yashang, qoyil, qoyil. Yoqimli ishtaha. Bosing, bosing, bosing. Eng qizig'i, hurmatli polvonlar. Hurmatli polvonlar, chempionga hali men sovg'ani aytmayapman. Sovg'ani aytsam, hech kim tovoqda osh qolmay qoladi. Sovg'aga Spark. Spark sovg'aga. Spark, oppoq Spark. Jentra o'zimizga Spark deb turing, nima turing. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, polvonlarimizni shashti zo'r, zo'r ketyapti osh. Lekin bu tomonlarda ozgina bor, lekin u tomondagi polvonimiz juda nimaga kelib qolgan. G'oliblikka yaqin turibdi, g'oliblikka yaqin turibdi. Meni nazarimda hali agar vaqtimiz ortib qolsa, qassobom bir dipi ham aytasiz, ha? Bunga ham variant bormi? Vaqt yetsa, bo'ldi aka, bosinglar. Xo'p, men vaqtga bir qarab qo'yaman. 9 daqiqa vaqtimiz qolyapti. 8 minut qolyapti. Yetadi. Yetadi. Mo'ljallayapti qolgan oshda. 1 2 3 yetadi dedi. Eng qiziqarlisi powerlarimizga men hali nonni ko'rsatdim-ku. Hali chorakda non dedi. Birinchi polvonimiz Qobil aka hattoki nonni teginmadi ham. Nima qanday qilib yeyishni biladi-da, qarang, ustasi ustasi dedi-ku. Qoyil lekin qoyil. Era guruch tovoqlarda guruchlarda ham 8 daqiqa qolgan bo'lsa 1 2 3 4 deb 4 bo'lakka bo'lyapti 2 daqiqada yeyman deb. Dahshat qoy. Hurmatli bizni kuzatib borayotganlar, mana soatni ko'rsatib qo'yaman. 7 daqiqa qarib vaqt qolyapti. Vaqtimiz borgan sari o'tayapti. Osh polvonlarimizning ishtahasi hali yaxshi. Ko'z tegmasin. Hurmatli tomoshabinlar, polvonlarimizni qo'llab-quvvatlab olamiz. Osh polvon! Osh polvon! Olib aka, osh polvon! Ha! Osh polvon! Hamma! Osh polvon! Osh polvon! Osh polvon! Aktyor! Bo'ldi ma'lum. Bo'ldi ma'lum. Assalomu alaykum. Bayramlar bilan. Charchamayapsizmi? Yo'q. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bayram kayfiyati qanday? Yaxshi. Ismi sharifingiz? Qobil. Qobil aka, bu polvonlarni ko'rib sizda qanday bir hayajon, bir qanday bir hissiyot uyg'onyapti? Endi zo'r bo'lyapti lekin. Ha? Zo'r bo'lyapti. O'zingizdan bir qatnashishga bir qanday bir
uyg'ondim istak. Yo'q, men. Ko'p osh yemaysizmi? Haqiqatdan ham o'zingizga o'xshab polvonlar yig'amiz, qardashik. Bo'pti. Charchaman aka, bayram. Aka, qanday bo'lyapti sizda? Mana sizga qomatingiz kelishgan. Polvonlarga havas kelyaptimi? Ha, sheriklarimiz. Sharifingiz. Dalir. Dalirjon, qatnashasizmi Kelgustonlarda? Ha, yo, agar polvonlarimiz osh polvonlarimiz bor-ku, shijoati bo'lsa, biz kerak bo'lsa, har hafta o'tkazamiz. Gap yo'q, lekin hali sal turnirovka qilish kerak. Hali turnirovka qilish kerak, oshqozonni sal kengaytirib, ha, sog'ing, omon bo'linglar. Ha? Bir haftalik musobaqa aytsa, bo'lsa aytaman, bir haftalik deyman. Muxlislar, bir haftalik osh yeyish mumkin emasmi deyapti. Bir haftalik musobaqa qilamiz, bir qozon osh beramiz, bir hafta yeysiz deb, uni ham qilaveramiz. Uch daqiqa vaqtimiz qolyapti, uch daqiqa. Go'shtu birinchi, ravg'an u piyoz, sabzi u zira, filfil kardasoz, murchi namak u, og'iz kardasoz. Uchtan u laziz, uchtan u laziz, gardan bozu boz. Beşinci polvanımız toktattılar. Beşinci polvanımız için toktattı. Beşinci polvan toktatkeni, oşkazanı hali özüge kerek. Ha, kerek. Ay, oşkazan kerek hali. Çay da çıkak ya. Ha, ha. Çünkü vaktim kem kaldı. Kaca kaldı, onu bitti, kütaradı. İki dakika kaldı, iki dakika. İki dakika kaldı. Xo'sh. Xo'sh. Kuzatuvchilar hamma qarab turibdi. Polvonlarimiz hech kimga osh uzatgani yo'q, faqat o'zlari yeyapti. Qonun qoidaga qaraganda qoshiq ham ishlatmadi, qo'lda yedi. Yegan ekan, shuni aytayapman-da. Shuninga shuncha. Bo'lmasa, bo'lmasa 5 kadan osh turish kerakmi-da? Xo'sh, demak, hakamlarimiz tarozilarimizni joylashtiryapti. Hozir g'oliblarimizni aniqlash uchun bizda yomon havasim keladi. Menga bir tovuq sizlarga yemadi. Aka, keyingisiga qatnashasiz, ro'yxatga yozdiring. Men 2 kilo emas, 4 kilo sizlar, 4 kilo. O'zingizga sherik toping. Bo'ldi, kabi yo'q. O'zingizga sherik. Keyingi sonda sizni qatnashtiramiz. Bo'ldi. Tak, o'rtoqlar 1 daqiqa qolyapti, 1 daqiqa qolyapti. Tak, diqqat, polvonlarimiz to'xtaydi, polvonlarimiz to'xtaydi, vaqtimiz bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli osh polvonlarimiz, osh to'xtatishni yeyishni to'xtatamiz. Vaqtimiz bo'ldi. Demak, hamma tomoshabinlar hakam sifatida qarab turibdi, har bitta polvonimizni kuzatib turibdi. Hamma berilgan qonun qoidalardan chiqmadi chetga. Endi esa g'oliblarni aniqlashimiz uchun biz tovoqlarni yana bir marta taroziga tortib, keyin g'olibni aniqlaymiz. Va taroziga tortishdan oldin polvonlarimizni bitta qo'llab-quvvatlab yuboramiz. Qani? Qani, birinchi u tomondan boshlaymiz, tovoqni tortishdi. Nargi boshdan boshlaymiz. Hop keling. Hop. Hop, bo'ldi. İkinciye Matiz. Demek 5. orunda turgan Baxtiyor akamni tovoqlarini taroziga tortamiz. Demek hurmatli tomoshabinlar, biz yuqorida aytib o'tganimizdek, polvonlarimizni har biriga 2 kiloyi 300 gramdan tovoqdan tashqari osh berilgan. O'zi edi. Endi biz
oshni qolganini taroziga tortib ko'ramiz. Qancha osh qolganini hozir aniqlaymiz. Baxtiyor aka ham yegan tovoqdan oshni taroziga tortamiz. Qani 2 kilo 300 grammdan qancha osh ortib qoldi? Buni hozir aniqlaymiz. Qarib 3 kilo osh ortib qoldi-ku, Baxtiyor aka. 2 kilometr nima qilamiz? Ha, endi hozir bo'ladi. Bo'ladi. 710 gram osh ortib qolgan. Tak, hurmatli tomoshabinlar, hurmatli muxlislar, Baxtiyor akam yegan oshlar 2 kilo 300 gram oshdan 700 5 gram. 705 gram osh ortib qoldi. Biz oxirida 480 gram osh yegan, uni oxirida yana hisoblab chiqamiz. Demak, Baxtiyor aka yarim kilo ham yelmabsiz-da. 1,5 kilo yeganmi? 1 kilo 590. Ha, 1 kilo 590. Ha, yomon emas. 1,5 kilo. 1 kilo 600. Dahshat. Tarozini olib kelinglar, tovoq olib kelinglar. Xo'p, O'tkirjon yegan oshimizda hozir qanchasini hisoblaymiz? Xo'sh. Otash osh markazini ushbu tashabbusidan keyin ajab emas, Samarqandda ham osh polvoni ko'rsatuvi yo'lga qo'yilib ketsa, doimiy ravishda tasvirga olinib, muxlislarga. Xo'p, O'tkirjon 660 gram qolyapti. 660 gram qolyapti. 1 kilo 640 gram yiyibdilar. O'tkirjon 1 kilo 640 gram. Murodjon akam. Qani Murodjon akam qancha yiyibdilar, hozir aniqlaymiz. Bir kilo 680 gram osh yeganlar. Va nihoyat mana olim akam. Olim qassob poddeshka. Olim qassobni oshlarini qani? Ha, o'zi boshida akamda umid katta edi. Yagdan 355 gram. 1 kilo 965 gram pashti 2 kilo osh yegan. Ali kamtarga kamol dedi-ku, qancha yiz kesib ketgancha deb qo'yadi. Xo'sh. Qobil aka. Ulgurmagan ekan. Qobil aka. Qobil aka, mayli uni chiqarib tashlaymiz. Qani? Qani? Qobil aka yemabsizmi? Besh toplari naqshin kor, tillo qoshona bo'lsa. Tortam bor yangrasa, ko'ngillar teng yanglasa. Toshkent piyolasida, qo'choq sharqona bo'lsa. Qo'choq sharqona bo'lsa. Ne rosta? 925 gram. 1 kilo 475 gram. Qobil akamniki. 475. Qobil salata shanazlatoda gidaman araf. Xo'sh, endi hamma tomoshabinlar sahnaga chiqamiz. Qani, kelinglar. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, hurmatli muxlislar, hurmatli samarqandliklar. Biz demak, bu Samarqandda ilk marotaba o'tkazilgan Otosh osh markazi tomonidan osh polvon dasturimizda ilk sonni tasvirga olib, mana birinchi g'oliblarimizni, polvonlarimizni taklif etdik. Endi g'oliblarni aniqlash arafasida turibmiz. Men 5 ta polvonlarni yana bir tanishtirib o'tsam, Qobil akam, Baxtiyor akam, O'tkir akam, Murod akam hamda Olim akamlar qatnashlabdi. Qasaylar olqishlab qo'yasizlar. Bu polvonlarimizda har birlariga 2 kilo 300 gramdan osh suzilib berildi. Ana shu suzilgan oshdan
qancha yeganliklarini yana bir bor aytib o'tamiz. Demak, Qobil akam 2 kilo 300 gram oshdan 1 kilo 475 gram osh yeganlar. Baxtiyor akam 2 kilo 300 gram oshdan 1 kilo 590 gram osh yeganlar. O'tkir akam 2 kilo 300 gram oshdan 1 kilo 640 gram osh yeganlar. Murat akam 2 kilo 300 gram oshdan 1 kilo 680 gram osh yeganlar. Olim akam esa 2 kilo 300 gram oshdan 1 kilo 965 gram osh yeganlar. Va birinchi o'rinda esa yangi bozorda polvoni Olim polvon qariyb 2 kilo osh bilan g'olibni qo'lga kiritdi. İkinci oranımız ise Murat akam 1 kilo 680 gram osh bilan ikinci oranı kolga kirdiler. Üçüncü oran ise O'tkir akam 1 kilo 640 gram osh bilan üçüncü oranı kolga kirdiler. Törtüncü oran Baxtiyor akam 1 kilo 590 gram ve en ahirisi Qobil akam. Ahırdan birincisi. Qobil akam 1 kilo 475 gram osh bilan 5-chi o'rinda turibdilar. Hurmatli o'rtoqlar, hurmatli tomoshabinlar. Demak biz Otash Osh markazidan mana shu sovg'a. Mana shu sovg'a. Velik Wagen. Sport uchun mo'ljallangan sportivni deymiz-ku. Velik Wagen. Volkswagen bor-ku, bizda Volkswagen bor. Mana shu eng oliy o'rinni egallagan olim akamga topshiramiz. Mana. Olim akam farzandlardan nechta? 4ta. 4ta nechta o'g'il bor? 3ta. 3ta o'g'il bo'lsa edi, talashib qoladi-ku ular. Yana 2ta bor, beramiz o'zi olib chiqadi. Uchovi talashmaslik uchun nima qilamiz, bilasizmi? O'zingiz bilasiz. Bular qasilar olqishlab qo'yamiz polvonimizni. Muborak bo'lsin. Tabriklaymiz aka, yaxshi kunlarga. Otash Osh markaziga tilaklaringiz va xalqimizga Navruz tabrigi. Olib qon osh bo'lsin. Bu juda ham zo'r bo'pti aka. Pastini shu yerga kelamiz oshimizga. Juda ham shuni bunaqa oshni Samarqandga hali yegarimiz yo'q. Mana sizlar nima deysizlar bu gapga? Osh qanday bo'pti? Osh zo'r bo'pti, men ham deyman. Zo'r bo'pti. Hammalaringizga katta rahmat, xush kelibsizlar. Qolganlarni biz tabriklaymiz. Kelasi yilga yana 2-chi sonini boshlaymiz. O'sha kunlarga yana hammamizni yetkazsin. Amin. Hammalaringizga rahmat katta. Rahmat. Endi birinchi son, birinchi marta bo'lganligi uchun biz sovg'ani edi, polvonlarimiz osh yeladimi, yo'qmi deb Volkswagen oluvdik. Endi nasib bo'lsa kelasi soniga ajab emas Volkswagen bo'lib qolsa. Spark bo'lgandachi. Abada nima bo'lishdan qat'i nazar, hamma sog' salomat bo'lsin, omon bo'lsin. Hammaga Navro'z muborak bo'lsin.